Azzar assalomu alaykum, navbatdagi operatsiyamiz o'zini hayotiga yetdi. Bemorimiz bir yildan beri Rossiya Federatsiyasida ishlab yurardi. O'sha yerdan bizlarni kuzatib, ijtimoiy tarmoq orqali bizlar bilan suhbatlashib turardi. Va nihoyat bir yil deganda operatsiyaga yetib keldi. Bugun operatsiya qilib, juda ham chiroyli natija bo'ldi. Xo'p, azizlar, kelinglar, birinchi oldingi holatni ko'rsatay sizlarga. Oldingi holatlarda ko'rishlaringiz mumkin. Birinchi past qavatda aytaman, past qavatda mana grijalarimiz bor. Bu tomonda ham xuddi shunday grijalarimiz bor. Undan tashqari mana mayda ajinlarimiz bor. Endi tepa qovoqda mana qovog'imiz shapkaga o'xshab to'sib qolgan ko'zlarimizda. Tabiiy skladkalarimiz ko'rinmaydi. Ko'z tashqi burchaklari juda ham tushib ketgan. Xo'p, azizlar, operatsiyadan keyingi birlamchi natijamizni ko'rishlaringiz mumkin. Yuqori qovoqlarda juda ham chiroyli ikkala tomonda ham skladka shakllantirib berdik. Undan tashqari ko'z tashqi burchaklarini ko'tarib berdik. Juda ham chiroyli bo'lib skladkalarimiz shakllandi. Mana ko'zimizning past qismidagi grijalarni oldik. Pitting tagidan kesma o'tkazganmiz. Xudo xohlasa choklarni olgandan keyin bu kesmalar butunlay bilinmaydigan holatga keladi. Azizlar, bizlarni kuzatishda davom etingizlar. Bundan da super natijalarni sizlar bilan bo'lishamiz.